Xabaringiz bor, jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli transport vositalarini qayta jihozlashga ruxsatnoma berish tartibi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 30-noyabr kunidagi 758 sonli qarori bilan belgilangan edi. Fuqarolarga qulay shart-sharoitlar yaratish, shaffoflikni ta'minlash, ruxsat berish sohasidagi qonunchilik hujjatlarini tizimlashtirish orqali normativ huquqiy hujjatlar sonini qisqartirish hamda axborot tizimlaridan foydalangan holda ruxsat berish tartib-taomillaridan o'tishning yagona tartibini belgilash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 22 fevral kunidagi maxsus elektron tizim orqali ruxsat etish xususiyatiga ega ayrim hujjatlarni berish tartib-taomillari to'g'risidagi yagona nizomni tasdiqlash haqidagi 86-son qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli transport vositalarini qayta jihozlashga ruxsatnoma olish uchun maxsus elektron tizim orqali, ya'ni license.gov.uz axborot tizimi, O'zbekiston Respublikasi yagona interaktiv davlat xizmatlari portali yoki davlat xizmatlari markazlari orqali bazaviy hisoblash miqdorining 30% miqdorida davlat boji undirilgan holda ruxsatnoma berish tizimi joriy etildi. Hurmatli fuqarolar, maxsus elektron tizim orqali ruxsatnoma olish tartibi quyidagicha belgilanadi. Buning uchun Google platformasida license.gov.uz axborot tizimiga OneID yoki elektron pochta orqali ro'yxatdan o'tiladi. OneID orqali ro'yxatdan o'tkazilganda registratsiya tugmachasini bosib, jismoniy shaxslar uchun tug'ilgan yili, pasport raqami, elektron pochta manzili va telefon raqam ko'rsatiladi va ko'rsatilgan telefon raqamiga SMS kodi yuboriladi. Mazkur kod kiritilgandan so'ng esa tizim mazkur fuqaroni avtomatik ravishda ro'yxatdan o'tkazadi hamda kelgusida tizimga qayta kirish uchun ishonchli login va parol o'rnatishni so'raydi. Xuddi shunday tartibda yuridik shaxslar uchun yuridik shaxs nomi, stir raqami, pochta manzili, xizmat ko'rsatuvchi bankning nomi va hisob varag'i, telefon raqami ko'rsatiladi. Eslatib o'tamizki, yuridik yoki jismoniy shaxslar o'rnatilgan login va parolni kelgusida foydalanish uchun saqlab qo'yishlari lozim. Shundan so'ng shaxsiy kabinet ochilgach, tizimda mavjud bo'lgan xizmatlardan birini tanlash mumkin bo'ladi. Jumladan, avtotransport vositasini qayta jihozlash xizmatini tanlab, tizim tomonidan 7 bosqichda so'ralgan transport vositasiga tegishli ma'lumotlarni kiritish lozim. Avtotransport vositasining davlat raqam belgisi, ushbu transport vositasiga berilgan guvohnoma seriyasi va raqami kiritilgach, tizim avtomatik ravishda mazkur transport vositasini barcha ma'lumotlarini yuklaydi. Agarda transport vositasi davlat ro'yxatidan o'tkazilmagan bo'lsa, mulk huquqini tasdiqlovchi hujjatlar PDF, PNG yoki JPEG formatida yuklanishi kerak. Transport vositasi egasi 16 yoshga to'lmagan bo'lsa, tug'ilganlik haqida guvohnoma. Chet el fuqarosi bo'lsa, O'zbekiston Respublikasida yashash guvohnomasi yoki chet el fuqarosining milliy pasporti. Fuqaroligi bo'lmagan shaxs bo'lsa, O'zbekiston Respublikasida yashash guvohnomasi elektron nusxasi ilova qilinadi. Keyingi bosqichda esa qayta jihozlashni amalga oshiruvchi tadbirkorlik subyekti yoki yuridik shaxsning stir raqami kiritilishi lozim bo'lib, qolgan ma'lumotlar avtomatik ravishda tizim tomonidan yuklanadi. Shundan so'ng qayta jihozlash turi, ya'ni avtomototransport vositasini bir turidan boshqa turiga o'zgartirish, avtomototransport vositasining kuzovi hamda dvigatellarini o'zgartirish uchun ro'yxatda ko'rsatilgan turi tanlanadi. Alohida ta'kidlash joizki, qo'shish tugmachasi orqali bir paytning o'zida bir nechta qayta jihozlash turlarini tanlashingiz mumkin bo'ladi. So'nggi bosqichda bazaviy hisoblash miqdorining 30% miqdorida davlat boji to'lovini tizimda ko'rsatilgan onlayn bank, bank kassasi yoki plastik karta orqali amalga oshirilgach yakuniy ma'lumotlar yuboriladi. Yuqoridagi barcha ma'lumotlar to'liq yuklangandan so'ng elektron tizim ariza qabul qilinganligi va arizaga raqam beradi. Ushbu raqam orqali murojaatchi istalgan vaqtda arizasining holatini tekshirishi mumkin bo'ladi. Elektron tizim orqali kelib tushgan arizalar O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan 15 ish kuni muddatida ko'rib chiqilib, ruxsat etish xususiyatiga ega bo'lgan hujjat elektron tizim orqali yuboriladi. Bundan tashqari hujjatlarning to'liq bo'lmagan hajmda taqdim etilganligi, ruxsat berishga oid talablar va shartlarga muvofiq emasligi, taqdim etilgan hujjatlarda noto'g'ri yoki buzib ko'rsatilgan ma'lumotlarning mavjudligi ruxsat etish xususiyatiga ega hujjatni berishni rad etish uchun asos bo'ladi. Hurmatli fuqarolar,
tegishli ruxsatnomasiz qayta jihozlangan avtotransport vositasidan foydalanmaslik hamda ishlab chiqarilganiga 20 yil va undan ortiq muddat o'tgan avtomototransport vositalariga qayta jihozlash uchun ruxsat berilmasligini eslatib o'tamiz. Bunda avtomototransport vositalarining kuzov, kabina va dvigatellarini xuddi shu rusumdagi yoki shu rusumning yangi modifikatsiyasidagi kuzov, kabina va dvigatellariga almashtirish bundan mustasno ekanligini ma'lum qilamiz. Mazkur qaror 2022 yil 1 iyundan kuchga kirgan bo'lib, sizlardan avtotransport vositalaringizni qayta jihozlashga ruxsatnoma olish uchun faqatgina yuqorida ko'rsatilgan maxsus elektron tizim orqali murojaat qilishingizni so'raymiz.